Boshqa do'konlarda 26-27 million sotiladigan Zubrda yangilangan dinamli variantini bizni do'konimizga kelib 25 million so'mdan shu aksiya narxida xarid qilishlaring mumkin. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, 25 millionlik Zubr 1105 hamda 24 millionlik Zubr 1105 mini traktorimizni ma'lumotlarini, funksiyalarini tushuntirib o'tib ketamiz. Kimga ushbu traktorlarimiz qiziq bo'lsa yoki xarid qilmoqchi bo'lsa, ekran ostidagi nomerlarga aloqaga chiqishlari mumkin. Доставка xizmatlari ham bor. Unda tanishtirib o'tib ketaman. Yangilangan dinamli hamda suv datchiklari bor Zubr 1105 mini traktorimiz 18 ot kuchli, radiatorlari bor, suv orqali soviydi. Oldida o'zini faralari, LED дальний ближний hamda signallarigacha qo'yilgan, поворот larigacha bor. Bularimiz yangilangan varianti hamda eng qizig'i, mana dinamlari bor. Akkumulyatorga 100% zaryad beradi. Oldingi 1105 larimizda, hozir ko'rsataman, bularda dinamlari yo'q. Xo'sh, yana bitta yangiligi suv datchik, yog' datchik, mana давления larni ko'rsatib turadi, ko'rishlaring mumkin. Eng kerakli funksiyalar qo'shilgan. Rollari mexanika, lekin o'ta yengil holatda ishlaydi. Через ремень orqali, bilasizlar, ushbu traktorimiz hamda o'zini komplegida 120 lik frezalari, o'sha eng katta 120 lik frezalari, komplekt hamda ключ набор lari, прицепной lari qo'shib beriladi. Undan tashqari, агатка moslayman desalaring, o'qlari katta, o'sha katta коробка lar bilan jihozlangan, bemalol агат ga moslab ishlatishlaring mumkin. Silindrlari bittasi orqa frezani ko'tarib tushirgani, bittasi oldiga жатка qo'yadigan bo'lsalaring, o'rim qilganda oldidagi жатка ni ko'tarib tushirish uchun mo'ljallangan. Mana eski выпуска da shularimiz bittalik bo'ladi. Hozir videoni oxirigacha ko'rsalaring, ularni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Скорость lari oldiga 6 ta, orqaga 6, orqaga 2 ta, jami sakkizta скорость lar bilan jihozlangan, toshbaqa quyonlari bor. Gazlari mana, сцепления lari, tormozlari, hammasi o'z joy joyida bo'ladi, akalar. Воздух lari масляный. Aytib o'tganimizdek, komplektda freza, ключ набор lari, hamma narsasi komplekt 25 million so'm, butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Endigi tanishtiradigan traktorimiz xuddi shuni 24 millionlik varianti. Bunda nima o'zgarishlar bor? Oldida dinamo bo'lmaydi. Motordan chiqqan dinamchasi bo'ladi, shu orqali to'ldiradi. Zaryad tugab qoladigan bo'lsa, зарядник ka qo'yib akkumulyatorni zaryad qilasizlar. Bularimiz ham калитка hamda ручной zavod bo'ladi, ручной o'tatsalaring ham bo'laveradi. Suv datchiklari bo'lmaydi, buni ko'rishlaring mumkin. Qolgan funksiyalari bir xil, akalar. Xohlaganlarga balonni размер ga o'zgarmaydigan, xohlaganlarga mana balonni размер bo'ladigan variantlaridan sotuvda mavjud. Insholari bittalik bo'ladi bularimizga. Bularimizni oldiga жатка qo'yib o'rim qilsalaring ham bo'laveradi. O'zimizda mana жатка larimizdan ham bor sotuvda. Bunimizni ham komplegida frezalari, ключ набор lari, hammasi komplekt. Bularimiz ham radiatorli. Расход larni aytib o'tib ketmadim, akalar. Soatiga 1 litr солярка расход qiladi ikkalasi ham 18 ot kuchi. Жатка taqish uchun mana oldida шкив i bor, ko'rishlaring mumkin. Шкив orqali жатка ga harakat beriladi. Statorlari 12 voltlik, akkumulyatorlari 70 lik katta akkumulyatorlar bilan jihozlangan. Narxlari 24 million so'mga 25 million so'm. Shu videoni ko'rib, layk bosib, akalar, obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyingi videoyimiz qanaqa traktor haqida bo'lishini kommentariyaga yozib ketsalaring, qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib, o'sha traktorni narxlari bilan video chiqaramiz. E'tiborlaring uchun rahmat.